Boshlamadılar to'qimlarni. İçiveradi ekan buni. Xudo xohlasa. Rahmat aka. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun yana xudo xohlasa biza ikkinchi kunimiz. Sokulları xudo xohlasa yumshatib yana ko'rib turganlaringizni. Sokulları deb ne tutdular. Üç tomoni bo'ldi yine. Üç tomoni xudo xohlasa ipidan tushdilar yine. Endi ishlarini, sokullarni o'radilar xudo xohlasa. Bugun ikkinchi kunimiz inshaalloh boshlandi. Kim azon bilan ko'rib turgan bo'lsa, ishlarına baraka, ishlarına rivoj tilaymiz. Bizlar kuzatishda davom etinglar inshaalloh. Yana. Obunachilar bilan ishlading azon bilan. Yallama. Hava, hava qarang bu. Ajoyib. Xudo taolani havo. Ishlaydigan havo. Ne hava? Dağlara yetin mi lan sattıra? Hava. Ya tabii ayting. Obunachilar muxlisiyat bor ekan sizni. Kommentariy yozib yotibdi Otabek aka salomat dedi. He? Havo. Rossiyada kimlar bor yurtda? Jonlarni yutma. Tabii. He? Shular esa kommentariy yozibdi Otabek aka yurtma deb salomat debdi, salomat deb men qarz o'qaman. Mümkün. Bo'lib turibdi aziz do'stlar. Jiddiy sokol quyildi ha, sokollar. Quyilib, shunatib kelyapti. Dushadi, xudo xohlasa. Bizlar kuzatishda davom etinglar. Like bosib, поддержка qo'llab-quvvatlab turinglar. Güzel konuşuyor. Qaysi? Alt tutmusan. Qarang. Yuzib yuradi. Aziz do'stlar, xudo xohlasa inshaalloh. Azonda boshlabadilar so'qillari. Ichiveradi ekan buni, anavi. Hang? Tabii ya. Ichiveradi ekan buni aziz do'stlar. Akşam 3 anni bo'ladi, 3 anni. Azonda tushdilar, ha. Videoni ko'rsangizlar. Boshından yo'q. Hova. Bemalol yana ish bo'lsa, ana aka. Qahramon boshchiligida. Rahmat. Qarang siz. Sizdan muxlisiyat bor, do'st olib bitta polni ko'p pichoqchi ko'rsanmi ko'rdim. Ha, hammasi sog' salomat yurib, to'ylarda, joylar qurib o'tirganmiz. Yana xudo xohlasa so'qi bo'la keldi. Hozir biz neramiz kelish kerak? Kavush. Kavushga otilammikan? Men qarayapman. Yana atam ham shu yerda. Qarang aka. Atanga salom ayt. Shu yerdamanda, Sibyazda. Ne kana? Kana kavush. Gel, kavush gel. Короче, aziz do'stlar, yana shunday deb stoyka bo'lib yotibdi. Ovozim bor, turibman, bo'lmay turibman, bilmayman. Ey, ne bir de yursa bo'ladimi Otabek aka? Ustida yursa bo'ladimi? Xudo xohlasa. Bu ikkinchi kun, xudo xohlasa aziz do'stlar. Ko'rib turasizlar. Sokollarni bitiradilar. Hadi şöyle çıktı. Kamchiliklari Biz Drandarya'dan tuttu ana. Şimdi hadi yürüsem burada. yana ikkitalik. Yurak suv. Aziz dostlar, xudo xohlasa. Rahmat aka. Uçtu, gitti. Xudo xohlasa. Tabii ki bir kere saat düşək mən. Garanti. Ne oldu? Şu kaldı mı onu? Nasıl bu? Hissedilmez mi? Geldi buraya geldi. Yana xudo xohlasa buni ham ko'rsatib boraveramiz. Tabii ki ham qatnab yotibdi shahar. Sog'li ish bo'lib turibdi. Hamma boshqa nima olaverasizlarmi? Qahramon? Ayting, boshqa bo'lsa olaveramiz deng. Qahramon shu. Qahramon ayting. Zakaz bo'lsa qaytishma yo'q dedi. Jo'ralarni salom ayting, jo'ralarni yurtdi Rossiyada ko'rgan sizni. Rossiyada kim yurtdi? Ayting, Tasavvurlar-da. Salam. Ha. Sizlar salom. Siz ham aytgan tomon. Kim bor sizdan ishonadi? Menikimi? Siz ham ko'radi ekanlar, men aytyaptim. Yo'q deganda 1000, 1500 odam, 2000 odam ko'radi. Hammasini salom deb qo'yaverasan. Hamma sog' salomat yurib, do'lib toshib kelib, shu sizlar uy solib yurar ekansizlar. Jonini chiqadi. Joni sog' bo'lib uy solib ekansizlar. Bu kim bu? Sabron bolasi. Sabron aynan. Bu to'xtamaydi bu. Bunga gap so'z hayratmi ekan bu. Telefon mu? Vallahi bilmadim. Ha. Maşayda bastı. Narsa bo'lmasa xudo xohlasa bizada soat soatimiz ham 12dan 20:14 14da 20:14 2 bo'ldi. Xudo xohlasa ustalar sokollari bo'ldi. Ertangdan boshlab endi xomkavch ko'p boshimizdan tabii. Ha? Xudo xohlasa nasib etsa. Nedan boshlaysiz endi? Shudan boshlaydilar ekan, shu mushdan boshlaydilar xudo xohlasa. Qahramon. Ses tutsun ses, ha? Ot. Mestasini o'zgartirishga bildirdi. Almashtiring men sana. Mesta ololmaysan. Men ushlab turing, men atishaman. Men Menda qo'nibman, desam. Oy, qildim. Bo'lmasa chaqadan. O'tir, Yangi bir yomg'ir chiqqan do'ngamanmadi. Bizlarga ko'rishdan omadinglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'ling ya, like. Ikiniz ko'ramiz buni. Hamma meni xudo xohlasa. Boshqacha. Izim o'tirma, uya. Shu Bo'ldi. Ertaga bunikini sotib ketaveraman. Tamam, bitti. Ne qilamiz? U ertaga kelaversin. 12dan keyin boshlaymiz.